Well, she finally escaped the museum. Tarjimasi: xullas, u nihoyat muzeydan qochib chiqibdi. To escape — qochib qutulmoq, qochib chiqmoq degani. Escape faqat qamoqdan emas, istalgan joydan yoki vaziyatdan qochishni bildiradi. Masalan, escape from work — ishdan qochish, escape from reality — reallikdan qochish. Madagaskar multfilmi ikkinchi qismi, misol uchun, Escape to Africa — Afrikaga qochish deb nomlangan. Endi bevosita rasmga keladigan bo'lsak, qiziq fakt shundaki, Mona Liza haqiqatdan ham muzeydan qochgan. Qaysi ma'noda? 1911-yilda Vincenzo Perugia ismli sobiq Luvr xodimi bu san'at asarini devordan olib, paltosi ostiga yashirib, muzeydan bemalol olib chiqib ketgan. Uni 2 yil davomida topisholmagan. Aynan shu o'g'irlik Mona Lizani dunyodagi eng mashhur kartinaga aylantirgan. Hide and Seek Champion. Ushbu rasmga shunday nom berilgan, tarjimasi: berkinmachoq bo'yicha chempion. Skotchning uchini topish qiyin, shuning uchun rasmda "Men bu yerdaman, I'm here" deb skotch uchi berkinib olayotgani tasvirlangan. Hide and seek ma'nosi berkinmachoq. Hide o'zi berkinish, seek qidirish. O'z-o'zidan berkinish va qidirish so'zlaridan tashkil topgan. Berkinmachoq bo'yicha jahon rekordi ham bor ekan. 2014-yilning 1-yanvarida Xitoyning Chengdu shahrida 1437 kishi bir vaqtning o'zida berkinmachoq o'ynagan va Guinness rekordini o'rnatgan. Bu ikki fotoda o'ngda afsonaviy basketbolchi Maykl Jordan chempionlik uzuklari bilan, chapda esa ayol basketbolchi Maya Mur, u ham chempionlik uzuklari bilan. Amerika basketbol ligasi NBAda g'oliblarga medal emas, uzuklar beriladi. Shuning uchun g'oliblar o'zining uzuklari bilan maqtanmoqda bu rasmda. Maya Moore recreated Michael Jordan's ring photo. Tarjimasi: Maya Mur Maykl Jordanning uzuk bilan tushgan fotosuratini qayta yaratdi. To recreate — qayta yaratmoq, aynan takrorlamoq degani. Actors recreated the Spider-Man meme. Aktyorlar Spider-Man memini qayta yaratishdi, qayta jonlantirishdi. Bugun o'rgangan so'zlarimizdan qaysilari siz uchun yangilik bo'ldi? Izohlarga yozib qoldiring va kanalimizga obuna bo'ling.